Maftunaxon. Labil. O'qishga ketyapsizmi? Ko'rib turib so'raysiz, o'qishga ketayotganimni. Mayli qo'ya, lekin nonushta tayyorlamabsiz. O'zim tayyorlayman deganingizga men boshqa ishlarimni bemalol qilib yurgandim. Oyjonning gap eshitib qolamiz ayo. Shu vohliroq aytganingizni o'zim tayyorlab qo'yardim. Hali nonushta tayyorlashga vaqt bor-u? Tayyorlab olsangiz bo'ladi. Opajon, bugun Irisboyev degan domlani darslari bor edi. Juda ham qattiq qo'l domlada ular. Bormasam baho qo'ymaydi. Iltimos, siz bugun nonushtani tayyorlab turing. Men vaqtliroq kelib, kechki ovqatni o'zim tayyorlayman, va'da beraman. Mayli, mayli. Har doim qilib yurgan ishim-ku. Siz o'qishingizga yaxshi borib keling. Rahmat. Yaxshi o'tiring. Bismillahir rahmanir rahim. Assalomu alaykum ayjon. Yaxshi bo'ldingizmi? Bu nimasi? Nonushta qalayam tayyor emasmi? Soatga qarang, nechi bo'ldi, a? Oyjon, kechiring, ozgina kechikib qoldim. Hozir bir pasta bo'ladi. Xudoim. Maftunaxon bilan navbat qilardik. Bugun ula qilaman deganlarga chalg'ib qopman. Iye, navbat? Qanaqa navbat? Menchi hech qanaqa navbat pavbatni bilmayman. Ertalab vaqtli shu choy ulguri tayyor qilib qo'yinglar. Xo'p, hozir oyjon 5 daqiqada tayyor bo'ladi. Asabiylashmang, iltimos. A, o'zingiz o'qishiga borsinmi, darsini qismmi, nonushta tayyorlasinmi, qaysi biriga ulgursin? A, siz shu bitta ishni ham eplab ro'zg'or ishini qila olmaysiz. A, o'zingizchi ishga kiradi, o'qishini bitirib, jaraq-jaraq pul oladi, ro'zg'orga yordam beradi bizga. Shuni eplab o'zingiz qiling endi. Xo'p bo'ladi oyjon, kechiring bir safar. Yosh qotda qaynatam, qaynanam bor deb ham o'ylamaysiz, a? Qand kasalim bo'lsa, nima ochdan o'ldirmoqchimisizlar meni? Yo, yo, bo'ldi oyjon, asabiylashmang, hozir 2 daqiqada tayyor bo'ladi. Bo'ling tezroq, hozir dadangizni chaqirib kiraman. Xo'p bo'ladi. O'rgildim. Ye hormay qizim. Va alaykum assalom. Barakalloh, barakalloh qizim. Qani. Bismillah. Tinchlikdan salohat qilsam deymiz. Bu nimasi? Sharaqladim, jahl qilyapsizmi? Ayyo, oyjon bexosdan bo'lib ketdi, uzr. Mayli, xijolat bo'lmang qizim. Hech gap bo'lgani yo'q. Hammasi joyida. Yonini olavermang hadi, hammasi joyida deb. Keling, o'zingiz ham o'tirib nonushta qilib oling. Hozir men biroz ishlarim bor edi. Hozir o'g'lingizni uyg'otib chiqaman, yaqinda ishdaha. Ishlarim bor edi mush. Xuddi bir ishlarni qoyil qilib qo'yayotgandek gapiradi-ya. Sekin gapir, sekin gapir, eshitiladi. Tavba qildim. Shunaqa ham imillaydim, ha, odam degani. Bunda eplab shuni boy qilib qo'ysa bo'lardi-ku. Obbo. Shu kelinni hech yoqtirmading, yoqtira olmading-da. Shu kelin-ku hamma yumushlaringni qilib, qo'lingni sovuq suvga urdirmayotgan. Tinch qo'ysang-chi shu kelinni. Adashdim, men shu kelinni qilishda adashdim. Ana, Maftuna. U boshqacha, bizga mos. Menga qara. O'zing nima istaysan bu kelindan? Kichkina kelining o'qishda yursa, uydagi hamma ishlar mana shu katta keliningni bo'ynida bo'lsa, bechara kechgacha tinmaydi. Endi hech bir qiladigan ishni tayinli qo'l uchida qiladi, hammasi qo'l tegdi ishlar. U ham birovni guldek qizi, ko'zini oqi qorasi. O'rgildim-e, hech qoyil qilayotgan yo'q qilayotgan ishlarini. Sen xotinga umuman tushunmay o'tsam kerak degin. Ke, nonushta qilaylik.
Olay dedesi. Selamun aleyküm. Oy, aleyküm selam. Yaxşı mısınız? Vahle kep kapsızım bugün. Kene, şunu da konağımı kırıp kucu tutup çıkıverin. Oyağımı hiç oynayayım de, şaşırıp durgan iltim olsun. Konağımı şunu da çıkasız. Kaysa durup tortmanın içinde kucu tutup, pasaport durup şunu alıp çıkıverin. Yatı honizden midir? Ha, iltim olsun kene, şaşırıp durun alıp çıkıverin. İltim olsun. Alo. Hu. Hazır, hazır. Ha, üge kayıt geldim. Kucu tutup getip de. Haz yetib boraman. Haz, haz. Hop bo'ladi. Mhm. Tushunarli. Hop. Assalomu alaykum. E, va alaykum assalom. Ishga vaqtli kelibsizmi? Ha, hujjat qolib ketgan deya. Iltimos, xonaga shunday olib chiqqan, keyin ham ketdim. Top beringlar dedim. Topolmayotgan bo'lsalar kerak. Yordam berib yubor topishga. Iltimos, tezroq, kech qolmayman. Xo'p, nima baqirasiz? Tezroq bo'lgan. Adira, tezroq bo'lgin. Mana, bo'ldim. Hozir olib chiqaman. Ay, Maftunaxon, keldingizmi? Tinchlikmi? Haliki xo'jayingizlar hujjat olib yuboring deganlariga kirgandim. Odamlarga ham hayronsan. Uyalmasdan birovni yotoqxonasiga ham kirib kelaveradi. Ha, o'zingiz kirib oling hujjatingizni, tez bo'lmasmidi, opajon? Ay, Maftunaxon, siz meni noto'g'ri tushundingiz. Xo'jayingizlar ichkariga kirmay shoshib turgandim deganlariga Ha, nima bo'lgan taqdirda ham bu xonaga kirishingiz noto'g'ri-da, opajon. Bo'ldi, boravering, o'zim olib chiqib beraman, xo'p? Menda biror bir gapingiz bormi? Topdingmi? Be. Mana. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar, xo'p. Bu narsa kerak bo'lsa yetarsa. Yaxshi, borib keling. Oyjon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, bola? Yaxshi, rahmat. Nima qilyapsiz? Ha, endi changlarni artvonman-da. Nima qilardim endi? Kichkina kelin dars qilyapti. Kattasi endi saniki bilmayman. Uyga kirib ketgan. Nima qilyapti, nima qo'yapti, o'zi biladi. Yo'q. Ha, o'zimga qolgan bu ishlar hammasi. To'xtinchi. Bir xabar olaychi undan. Ha, qarab qo'y. Hozir chaqiraman, o'zi qiladi hamma ishlarni. Siz bemang, urinmang. Xo'p. Yolchimadim, yolchimadim. Kilolar? Kilolar? Ye? Oy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi senga? Oy, yomon boshim aylanibdi. E, nimaga? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yur, bo'lmasam doktorga boraylik. Voy, yo'q, doktor shart emas. Dam olsam o'tib ketadi. Shu faqat boshim aylanibdi. Kilolar. Baribir vrachga ko'rinish kerak. Hozir shunaqa payt. Ketdik, bo'la qol. O'tib ketadi deb qiynalib yotaverasanmi? O'zingni qiynab. Ketdi, ketdi, bo'la qol, narsalaringni olgin. Yo'q. Unda shoshmay turing, men keyin narsalarimni tayyorlab chiqaman. Chiqa olasanmi o'zing? Ish qilib boshing aylanib qoldi. Voy, vahima qilmang. Bemor bo'lib. Zinada ehtiyot bo'lib tushgan. Bo'la qol, pastda kutib turaman, tez doktorga borib kelamiz. Bo'la qol. Kelin,
Ay kelin poşa. Hilola. Ay xudoy men nima balo? Quloqi ton bitganmi? Bu kelinni eshitmaydi-yama. Oyjon. Hilola qani? Ha, oyjon ular menimcha aylanishga ketishdi. Ay, aylanishga. Yana bilmadim. Birog'iz menga aytgani ham yo'g'i. Yurursan aylanib bu uy ishlari hammasi qolaversin. O'zinimga shuncha ish tashab ketamanmi deb o'ylamaydimi siz? Darslaringiz bor-ku jonim. Aytmadilar-mi oyjon? Yo'q. Voy. Mayli oyjon, siz asabiylashmang. O'zi kechki ovqat qilgani pastga tushmoqchi edi. Nima ovqat yegis kelyapti? Nima pishirib bering. Voy, o'zim o'rgilay, qiynalib qolmaysizmi? Darslaringiz bor-ku jonim. Yo'q oyjon, bilasiz-ku, men darslarimga ham, uy ishlariga ham o'z vaqtida ulguraman. O'zim o'rgilay, mana aqlli kelinimdan, shirin kelinimdan. Mayli, yuring bo'lmasa-chi, men o'zim qarashaman, xo'pmi? Yo'q oyjon, siz damingizni oling, sizga choy damlab beraman. O'zim tezda ham ishlarni qilib tashlayman. Voy jonim, shunda o'qimishligingiz bilinib turadi-ya. Qaniydi u ham sizga o'xshab o'qimishli bo'lganda-ya. Ay, yashamang ko'ra. Mayli, o'zim yoningizda qarashib, sizga bilalashib qilishaman jonim qizim. Mana ko'rdingmi? Ko'rdingmi qanaqa baxtli kutmoqda bizni? Men senga nima degandim? Nima degandim? Yaqinda o'rtamizda kichkina bibicha bo'ladi. Xudo xohlasa. Uyingizlarni xursand qilaylik. Oyin, hadi. Oyjon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz o'zingiz? Yaxshi turibsizmi? Assalomu alaykum oyjon. Va alaykum assalom. Dadam qanday? Ha, nima qilasan dadingni? Yurgan turlarda ko'chada ishlarini qilib. Kelin poshi. Bir og'iz aytmasdan, indamasdan aylangani ketibsizlar. Nima? Mani shunchalik hurmatim yo'qmi bu uyda? Ha? Oyjon, aylanishga chiqmadik. Boya chiqishdan oldin qarakandim, siz dam olayotgan ekansiz, shunga indamagandim. Ay, xudoyim. Rostdan ham, oyjon, biz aylanishga chiqmadik. Aksincha, sizga zo'r xushxabar olib keldik. Yo'g'i? Qanaqa xushxabar ekan? Xullas, shifoxonaga bordik. Kasal bo'ptilarmi yana? Ey, shu xotiningchi tez-tez shamollaydi, kasaldan bosh chiqmaydi bu xotinini. Uyda o'tirib shuncha kasal bo'lsa. Xullas, oyjon, suyunchi xabar. Yo'q. Bosh. O'g'lingiz yaqinda ota bo'ladi. Oyjon. Tabriklayman, tabriklayman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat, bolajon. Xullas, shunga borgandik. Zo'r xabar. Aha. Nega turibsiz anqayib? Boring, o'zingizga qarashing. Nima endi ikki qat bo'ldim deb hamma ishim Abdunaxonga tashlab qo'yasizmi? Yana qaytarib aytaman, u o'qish kerak, talaba u. Boring qarashing. Oyjon, hozir shunda kiyimlarni almashtirib chiqib qarashaman. Hozir. Oyjon. Urushurmang, kelmaysizmi? Iltimos. Voy voy voy. O'zichi kelinlargacha ozgina shunaqa qilish kerak. Ular ayyor bo'ladi. Ish qilmaslikni yo'lini qidirib hali ikki qat men o'tim o'rvati, bu o'tim o'rvati deb ish qilmaslikni yo'lini qidirishadi, bolajonim. Yo'q, xizmatingizni qiladi-ku. Manamchi tuqqanman bola. Shu tili zahar qaynanamni xizmatini yetti bukilib qilganman. O'lganim yo'q-ku. Oyjonim, hammasi yaxshi. Keliningiz yomon emas. Qiladi hammasini, o'rganadi. Bilmagan narsasini sekin-sekin o'rgatasiz. Namuncha xotiningni maqtamasensan, ey, shu xotinni maqtagan erkaklarni chin jinim suymaydi. Mayli, xo'p, yuring choy ichaylik. Yuring, olajonim, yuring. Shirin choy qilib beraman sizga. Voy, o'zim kelay bolamdan, ey. Yura qo. Voy, Maftunaxon, charchamayapsizmi? Yaxshi borib keldingizmi? Rahmat. Ovqat qilib qo'ydim. Qarab turarsiz, olovini sal pasaytirasiz keyinroq, xo'pmi?
tuzini ham sop qo'yganman. Boshim og'riyapti. Shuning uchun kirib ozgina dam olay, dori ham ichishim kerak hali. Bo'ldi, bemalol boravering, qarab turaman o'zim. Aytgancha. Ovqatni yana men qildim deb o'tirmay, tuzini ham sop qo'yganman. Qarab tursiz bo'ldi. Nima gunoqa deyman? Siz qilgansiz ovqatni. Endi bilib oladim. Hazillashdim. Mayli. Charchamang. Tavba. Shuncha paytdan beri o'zim qilaman-u. Bir marta qilib shuncha gap. Buni nimasiga qarab turaman? Hilola, nima gap? Davron aka. Sezdingizmi? Oyjon naberali bo'lishlarini eshitib hucham xursand bo'lmadilar. Nega unaqa deysan? Nima xursand bo'lmaydilar? Aksincha juda ham qattiq xursand bo'lganlar. Shunchaki, oyma bilasan-u, xursandchiliklarni unaqa ko'z-ko'z qilmaydilar. Endi sal boshqacharoq qabul qiladilar deb o'ylagandim-da. Hilola. Bir narsani to'g'ri tushun. Bu juda ham katta taqdirning sovg'asi bizga. Tushunyapsanmi? Oyim xursand bo'lmasdan kim xursand bo'ladi? Axir bu bir chiroyli ne'mat-ku. Nega xursand bo'lmaydilar? O'zi oyjon meni yomon ko'radilar. Maftun ekanimizni teng ko'rmaydilar. Uni ayblari umuman ko'zlariga ko'rinmaydi oyjonni. Noto'g'ri o'ylayapsan. Hech ham unaqa emas. Men oyimni juda ham yaxshi bilaman. Xudo xolisi oyim bilan shunaqa bir go'zal qaynona kelin bo'lasizlar. Hammani havas keladi, mana ko'rasiz. Hech ham unaqa bo'lmasa kerak. Shunaqa bo'ladi. Ovqating tayyormi? Ha, var, pişey deyip koyandı olsun. Yur, senge karışı oraya gelemizi, yakışı salatla kılamız. Mazak dayalıyız. Bu maftuna hangi geldi o kat? Mahalle biz salat kılamız. Nazım can kemedi mahalle? Yo, sal keç kolar geldi bugün. Kanı, bu mesela olayla. Hadi can. Bu numası, ha? Bu numası. Şuna kıyım tutsaladı mı o katke? Şu orku. Opacan, sizge tuz saldım, tuz samayın digendim ku. Ay, nimeler deyip siz benim tuz sağganım yok. Fakat tekiye karab durayım dediniz ku. Ya endiçi, o sizi aklamayı koyak olayım. Tuz solinganini esizden çıkarıp yana tuz solgansız. Ah hop sapsız mayla. Ah o kadar süzüp op gelişten aldın. Bunda tuzunu korup. Keyin op kemiydi mi ha? Hey, tuğba kıldım. Farosat bu mu uzunsuz de? Oy can. Keçirin. Hamma ayıp mende. Ovqatni boshlaganimdan keyin oxirigacha o'zim yonida turishim kerak edi. Oyim telefon qilib qo'ygandilar. Shunga uzr oyjon, oyim bilan gaplashib qolib ketibman-da. Ha, mayli endi. O'zingizni aybi bilan shor chiqibdi-yu, lekin ovqatni o'zim azalik qilgansiz. Mayli endi nima qilamiz? Birovga ishonsangiz o'zi shunaqa bo'ladi. O'zichi kelin poshsa. Agar darslaringizga xalaqit bermaganda, har kuni o'zingizning qo'lingizdan ovqat yeganimiz yaxshi edi-da. Mayli oyijon, endi vaqtim bo'ldi deguncha o'zim tez-tez sizga ovqatlar tayyorlab beraman. Faqat har doim emas-da, vaqtim yetmay qolardi. O'zim o'tgilaysizdan, o'zichi sizni ovqatga ustaligingizni bilib kelin qilganman-da. Shunisiga ham shukr. Sizni kelin qilishda hech ham adashmaganman. Bo'ldi endi, bas qilindi. Unchalik sho'r emas, yesa bo'ladi. Xuddi keliningni ovqatini birinchi marta yeyotgandek qilasan-a. Bir bo'lib qopti-da endi. Olinglar. Ha, endi och qolmaslik uchun majbur bo'lib yeyman-da, nima qilardim?
şu kelin degani uchun har xil fantaziyalar qilib bir mazali zo'r-zo'r ovqatlar qilsa-da. Bilganichi uch xil ovqat bo'ldi. Oyjon, boshqa biror narsa pishirib beraymi? Rahmat, kerak emas endi. Shuni yeymiz. Yig'lamagin. Iltimos. Meni ham yuragim siqilyapti. Xafa bo'ldingmi juda? Yo'q. Shunchaki yig'lagim keldi. Yig'lama. Ahamiyat qilma. Oyimlar endi qarichilik biroz asabiy bo'lib qolganlar. Qolaversa bilasan, qand kasallari bor. Bu ta'sir qiladi-da baribir. Qand kasalida. Nega unda maftunaki yaxshi muomala qiladilar-da, menga kelganda hamma yomon gaplarni aytib oladilar? Nega o'sha qand kasali maftunaga ishlamasdan faqat menga ishlaydi? Shiroli. Qanasi yaxshi bo'ladi. Oyjon o'zi meni juda ham yomon ko'rishlarini avvaldan bilaman. Yo'q. Lekin nega oyiz menga yomon gapirganlarda siz meni himoya qilmaysiz? Nega tushunmaysan? Qaysi yaxshi farzand onasini ko'ziga tik qarab, yomon gapirib xotinini yonini oladi? Ha? Ona nohaq bo'lsa ham indamasdan sabr qilish kerak. Chunki hech bir ona farzandlariga yomonlik ravo ko'rmaydi. Sabr qilib, bunaqa sinovlarni yengib o'tish kerak. Ayniqsa kelinlarga taalluqli. Iltimos, Hilola, meni ikki o't orasida qoldirmagin. Eng yomon narsa shu narsa, bilasanmi, erkak kishi uchun. Halovat na uyda, na ko'chada bo'ladi. Hiç bo'lmasa bir olov bo'lsa, bir suv bo'lib turish kerak. Onamni ham xafa qila olmayman, to'g'ri chun, lekin seni ham ko'z yoshingga qarab tura olmayman. Azgina bo'lsa ham meni o'yla, sabr qil. Vaqt hamma narsani davolaydi. Onajonim, albatta bir kunmas bir kun seni yana ham qattiq yaxshi ko'rib qolarlar. Hozir ham yomon ko'rmaydilar. Endi balkim senga erkaklik qilsalar kerak edi. Xo'pmi? Hammasi yaxshi. Ali aytishadi-yu, suv bitta loyqalanib tinadi deb. Hamma oilada bo'ladigan narsa. Lekin bu narsani sabrimiz bilan, chiroyli odobimiz bilan yengib o'tamiz. Xo'pmi? Bo'ldi. Ko'z yoshingni art. O'zingga qarab ol. Hamma uxlagani kirib ketdi. Qahva ichamiz, yur. Xo'p. Maftunaxon qizim. Labbi oyjon. Qaravaring. Labbi oyjon. Qizim, mash ko'ynagimni dazmonlab bering. O'zim dazmonli desam, na asabim, na sabrim chidaydi. Mayli bering. Ay, baraka toping. Ertagacha bozorga kiyib bormoqchi edim-da. O'shanga chiroyli qilib dazmonlab berasiz. Xo'p, dazmonlab olib tushib beraman o'zim oyijon. O'zichi anonga etmoqchi edim. Eplab qila oladimi, yo'qmi? Bilasiz. O'zingiz yaxshilab dazmonlab bera qoling, xo'pmi? Xo'p, oyijon. O'zim o'rgilay. Mayli. Ay, ha, kelin poshsha. Oy, oyjon. Nima bo'ldi? Ishlamayapti. Voy. Suv bor. Dazmol, dazmol.
Şimdi iş kılış yomun kuranı. İş kılış için erkek kemen mi? Buzupsiz ko bu narsani, ha? A buna kadar ro'zg'orni odoy tomon qilasiz ko, ha? Nega shunaqasiz? Nega shunaqasiz? Nega menda bo'lmaydi? O'zingizda nega bo'lmaydi? Faqat sizda shunaqa kasofat ishlar bo'ladi. Ajon, men hech narsa qilmadim. O'zidan o'z ishlamay qoldi. Hech narsachi o'z-o'zidan bo'lmaydi, bildingizmi? O'zichi? Siz bismillohni ham bilmasangiz kerak. Hamma ishni bismilloh bilan boshlash kerak. Ajon, endi bu texnika ko, men texnikamiz. Har doim shu. Yana yonib ketibdi. Mana bu gaz olg'ir bor-ku, shunga qo'ysangiz ham bo'ladi-ku. Erinasa darrov shuni qo'yishingiz kerak. Bu oson-da, a? Beli og'rimaganda non yeyishni ko'rdim, shuni aytadi. Qadriga yetmas hech narsani. Voy. Ha, nima bo'ldi? Oyjon. Bir pasta dazmol qilib bo'ldingizmi, a? Oyjon, bilmasdan bitta ish qilib qo'ydim. Nima ish, nima ish, jonim bolam, yig'lamay qolsam. Qo'lingizni dazmol qilayotganimda kuydirib qo'ydi. Voy, asalim, jonim o'zim, a, bitta ko'ynak kuysa kuyibdi. Mayli, yig'lamay, yig'lamay. Hech narsa qilmaydi. Asalim, yig'lamay xo'pmi, siqilish mumkin emas. Sizchi, borib darslaringizni qiling xo'pmi, hech ham o'ylamang bu narsani. Rahmat oyijon. Hali o'zim sizga bundan ham yaxshilarini olib yuraman. Voy asalim, voy. Voy jonim, mana o'zimni yig'lamang jonim, yig'lamay asalim. Xo'p, xo'p, darslaringizni qiling, boring. Rahmat oyijon. Voy, boring, boring jon. Ha? Ne so'rayib turibsiz? Qo'ying endi gazga choyni. Choy ham rasvo bo'ldi. O'rgildim. Nega ular Maftuna bilan meni ajratadilar? Axir men ham ataylab qilmadim-ku. Shunday bo'lishini istabmanmi? Ustaga oborsa tuzatib beradi-ku. Nari borsa yangisini sotib olish mumkin. Maftuna ham menday kelin-ku. Nega uni ayblari ko'zlariga ko'rinmaydi? Shu temir insondan aziz bo'ptimi?
Şunaqa Mohi. Mayli Mohi, keyin gaplashamiz. Xo'p. Bismillahirrahmanirrahim. Voy. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Assalom, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Qarang, men bir sizga bozordan sizga qo'yni olib keldim, ataylab oldim. Voy. Rahmat oyijon. Ay, kim ko'rasiz-da, menimcha chi loyiq keladi sizga. Chamalab o'lchab oldim-da. Ha, o'lchami ham menga mos kelsa kerak. Ha, mos keladi menimcha, qani kiyib ko'rasiz. Voy. O'zi ham chiroyli, ranglari ham chiroyli, qarang. Oyijon, assalomu alaykum. Yaxshi bo'lib keldingiz. Va alaykum assalom. Qarang, sizga juda ham yarashadi bu. Opajon. Qarang, ranglari ham chiroyli, o'zi ham yumshoqqini. Oyijonim, atay men uchun sotib olibdilar. Chiroyli ekan. Yaxshi kunlaringizga kiying. Rahmat. Voy, assalom, bu kuyinchi sizga juda ham yarashadi, bilib turibman. Uyga kirib bir kiyib ko'ringchi. Ko'raylik qanaqa turar ekan. Menimcha lop-loyiq qoshuvdek tushadi. Xo'p, bo'ladi oyga, hozir kiyib chiqaman. Bo'pti. Voy, o'zim o'rgilay, bo'ylarda ne? Ha? Nima so'rayib turibsiz? Ishingizni qilavering, bor. Hozir, xo'p bo'ladi aka. Uf. O'ba qildim. Oy. Qani, o'zim bir ko'raychi. Tavba qildim. Qaysi aql bilan menga shu ko'ylakni olib keldi? Shunaqa ham didsiz bo'ladim. Alo. Alo qizim, yaxshimisan? Ha, oyo, yaxshiman. O'zing yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ay, yaxshi hamma. Nima qilyapsan? Kimisanmi uyga bugun? Dam olish kuni bo'lsa. Qaniydi. Bora olsam uyga. Anu Yalmoz kampir ataylab men uchun bozordan ko'ylak sotib olganmish. U ko'ylakni ko'rsangiz, kulurib qotib qolasiz. Shunaqa ham didsiz odam bo'ladimi, oyi? Ha. Seni ham anavi keliniga o'xshatgandir-da, arzon narsa kiyaveradi deb o'ylagandi, voy ulg'ur. Gapirmang, tavba qil, farosati ham yo'q. Anavi keliniga zahrini sochadi. Menga nuqul yaxshi gapiradi. Sizni darslaringiz bor, siz o'qishingiz kerak deb shunaqa paxta qo'yadi, ko'rsiz oyijon. Bir kun nima deydi deng? O'qishni bitirsangiz, ishga kirib ro'zg'orga qarashasiz deydi. Biram ensam qotib ketdi. Nima men u uchun o'qiyapmanmi? Nimaga qarashar ekanman? Pulni shunaqa ham yaxshi ko'radi, ilon. Tezroq ajralib bo'lay bo'lib chiqsak edi, shuni turqini ko'rmasam shunaqa yoqmaydi. Odami yoqimsizini birinchi marta erga tegib ko'rdim oyijon. Ha, mayli, xayol suraversin-chi. Bo'pti qizim, o'zingga mahkam bo'lgin. O'zingni hech ham xafa qildirib qo'ymagan, xo'pmi? Ha, sizni qizingizman-u, nimaga o'zimni xafa qildirar ekanman? Bo'pti oyijon, gaplashamiz. Chiqay yoniga sosiq kampir. Vaqtingga qarab kelarsan, kutaman. Salom et. Xo'p, bo'pti. Basharaginang qursin seni. Ilon ekansan-u, asan. Shuncha paytdan beri qo'ynimda ilonni asrab yurganmidim. Men seni yaxshi ko'rib, erkalab yuribman-a. Oyijon, basharaging qursin seni, kelin bo'lmay. Oyijon, sizni gapirmadim. Boshqa odamni gapirayapti. Yana maktab o'zimni qizimdek yaxshi ko'rib yuribman-a. Ilon hamma gapingni eshitdim hozir, hammasini eshitdim. Oyijon, siz haqingizda gapirmadim. Oyijon, dema meni. Yashatmayman men seni o'g'lim bilan. Oyijon, kechiring. Oyijon, kechiring. Yo'qoldi dedim seni. Oyijon, kechiring. Ko'rgani ko'zim yo'q seni. Tinchlikmi? Yaramas. Qo'ynimizda ilon asrab yurgan ekanmiz. Oy, hozir hamma gapini eshitdim, oy senga yomonlab gapirayotganini. Voy. Qon bosimi oshib ketdi. Oyijon. Voy, xudoyim. Ha, onasi. Voy. Oyijon, yaxshimisiz? Kelin, boring. Suv bilan hech ham o'ylamadim. Hozir qon bosimi oyijon hozir. Voy, bu kelinni men shunaqa deb hech ham o'ylamagan edim. Ha, yaxshi ko'rib yuruvdim. Ha, o'zimni qizimdek ko'rib. Tushuntirib ro'y gapir, nima bo'ldi o'zi? Voy dadasi, bu ilon ekan, onasiga meni yomonlab o'tiribdi. Siz kampir dedim, ey, nima balolatib o'tiribdi dadasi? Yopiray. Yaxshi ham kiribman, hamma gaplarini eshitib qoldim. Onasiga chaplab o'tiribdi meni, yomonlab. Voy. Voy, xudoyim.
Endi nima qilaman? Tilim qursin, ming la'nat. Endi qanday qilib bu uyda yashayman, qaydam yuborishdi-ku. Qaytib meni qabul qilishmaydi. Hammasi tamom bo'ldi. Sharmanda bo'ldim. Nima qilsam ekan, ya Xudo. Agar erim eshitsa, men bilan aniq ajrashadi. Nimalar qilib qo'ydim, nimalar qilib qo'ydim. Oyimlarnikiga borishim kerak. Oyimga ketdim. Bo'ldi de endi. Bo'lar ish bo'ldi. U yaramasdan-chi, buni kutmagan edim dadasi. Qani edi shu quloqlarim buni gaplarini eshitmagan bo'lsa. Ortimdan rosa meni onasiga yomonladi. Ayyor tulki ekan u. Baribir ham yaxshi ish bo'lmadi. Mana kelinimiz ham ketib qoldi. Uni-chi? Endi bu uyga keltirmayman. Ajratib olaman o'g'limdan. Kerak emas menga. Unday deyman? Yo'q. Bu shunchalar osonmi senga? Yoshlik qilgandir-da. Murosa qilishimiz kerak. O'g'limizning hayoti buzilib ketmasligi kerak. Onasi. Besuyak til nimalarni demaydi? Muhimi yuzingga aytmagan-ku. Hamma ham birovni ortidan gapirishi mumkin. Bunga taqiq qo'ya olmaymiz-ku. Shuni o'ylasang-chi. Men bu narsalarni aynan shu kelindan kutmagan edim. Oldimda oyijon, oyijon deb ortimdan oyisiga meni yomonlab o'tiribdi-ya, chaplab. O'zing maqtagan kelin. Ko'ryapsanmi endi? Bechora katta kelinni undan past ko'rarding. Ajratib yurarding undan. Qani? Savolimga javob berchi. O'sha yomon degan kelining yuzingga tik qarab gapirdimi? Bechora xo'p deb ishini qilaveradi. Kamiga istagan yomon gapingni unga gapirasan. Ancha yaxshimisiz hojim? Haliki qon bosimingizni o'lchab qo'ying. Keling. O'lchab qo'ying. Yonimga o'tiring. Mayli onasi, men hozir. Oyjon, ancha yaxshimisiz? Biror joyingiz og'rimayaptimi? Vijdonim qiynalyapti. Vijdonim. Sizni ko'p xafa qildim gaplarim bilan. Dilingizni og'ritdim. Shunday ham biror marta ko'zimga tik qarab gap qaytarmadingiz. Hali ham xizmatimni qilyapsiz. Rahmat sizga, qizim. Nimaga unaqa deysiz, oyijon? Men sizdan xafa emasman. Siz sira ham unaqa deb o'ylamang. Maqtagan kelinimmi? Sizdan ustun ko'rgan kelinimmi? Haqiqiy yuzini ko'rdim. Lekin o'g'lim sizni tanlab adashmagan ekan. Ilohim baxtli bo'lib qo'sha qarib yuringlar. Nevaramni eson-omon bag'ringizga oling. O'zim boqishib katta qilaman. Xudo xohlasa oyijon. O'zim o'rgilaysizda. Men ham bir paytlar sizdek kelin bo'lganman. Qaynonam ko'p gapirsalar xafa bo'lardim. Men ham sizni dilingizni og'ritdim. Siz ham mendan xafa bo'lgandirsiz. Meni kechiring. Endi bu yog'iga kelishib yashaymiz. Yo, oyijon, sizdan xafa emasman. Gapirgan bo'lsangiz, nimadir xato qilganmanki, gapirgansiz. Rahmat qizim sizga. To'g'ri tushunganingiz uchun rahmat.